Xo'sh, 2023 yılda sizda qanday qiziqarli voqealar bo'ldi? Sevgisini topaldim. Shu o'z sevgan insonimga erishdim. Lekin buni hozir kameraga aytmayman. 2023 yil nimasi bilan esda qoldi? Bilmadim shu men ham. Oy, voy gap. Qajalovman, to'g'risi gapiraman. Lekin siz uchun 2023 yil nimasi bilan esda qoldi? Qo'ying. 2023 yil siz uchun nimasi bilan esda qoldi? Assalomu alaykum. Bu kim edi bu? Papirsiz gapiring. Shu gapirmasin. Shunga bermang, intervyu men prosta so'radim sizdan. Gapim bo'laman dedi, boshqa kimga surilib ketib. Tugadi. Kimi 23 yil barchamizning hayotimizda o'ziga xos yangiliklar, voqealar bilan esda qoldi. Kimdir oila qurdi, kimdir o'qishga kirdi, yana kimdir yangi ishga joylashdi. İşonchim komil 2023 yil barchamizga yorqin lahzalarni taqdim eta oldi. Shaxsan men uchun 2023 yil xabardor o'zining ahl jamoasiga qo'shilishim bilan esda qoldi. Keling endi yurtdoshlarimizning fikrlari bilan qiziqib ko'ramiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Siz uchun 2023 yil nimasi bilan esda qoldi? Har holda yaxshi yashash yaxshi bo'ldi. Faxriy yorliq oldim. O'sha yo istalik. Endi esda qolgan voqea ham o'g'lim, kelin, navaram umra safariga borib keldik. Yangi mashinalar oldik. Ishxonamizdan nufuzli o'rinlarni oldim. Ya'ni daromad bo'yicha ham juda ham katta daromadlar qildim. Allohga behisob shukr. Yangi uy oldim. Uy yoqqani. Nima esda qolardi qizim, katta uy soldi. Shu esda qolarlik narsa. Opam hojiga bordi, ukam hojiga bordi. Shular hammasi ish masalasi bo'yicha, oilaviy masalasi har taraflama. Shu o'z sevgan insonimga erishdim. Unashtirildik, yaqinda to'yimiz. Eng esda qolgan voqeamiz. Bayramlarimiz juda ham ko'p bo'ldi shunisi bilan. Eng baxtli yillarimdan biri bo'ldi. Nimasi bilan? Bu jon bo'laman, xudo xolasa 23 yildan osta. 2023 yil menga esda qolarli bo'lgani, IELTS egzamin topshirgandim 16 dekabrda. Natija 8.5 chiqdi. 2023 yil roddomda o'tkazdim. Kelinlarim o'qishga kirdi, qizlarim institutga kirdi, nevaralarim institutga kirdi, hammasi yaxshi mening uchun. Eng dunyoda eng baxtli xotinman. Sefroganim. Bitu. Ikkita navarali bo'ldim-da shu masalan. Men to'y qildim, qizim uzatdim. O'sha ikkinchi kurs bo'lganim. Tog'ga chiqqanim bo'ldi chimyonga. Birinchi marta. Yaxshi xotiralar. Farzandlarim yaxshi o'qishlarga kirdi. Yana imoratlar qurdik. Ayozda yorgan travel qildim, qiziqarlisi bo'ldi. Germaniyaga borib keldim. Shu Fransiya, Italiya degan davlatlarga borib ko'rib keldik bo'ldi. 2023 yilda men o'zimni shaxsiy telefonimni o'zim pulimga oldim, chunki men o'sha ishlab topmadim, o'zim shaxsiy pulimga oldim o'sha telefonni. Shuning uchun ham xursand bo'ldim. Menga eng yoq esimda qolardaysiz o'sha 2023 telefon olganim bo'ldi. Men uchun 23 yil o'z kuchim bilan imtihondan o'tdim, jurnalistlar maktabiga, yosh jurnalistlar maktabiga. Shundan xursand bo'ldim. Esda qolardaysiz shu. Shu yaxshi, umralarga borib keldim, shu esda qoladi-ya. To'y qildik, mashina oldik. Nevaralarimga to'y qildim. Katta to'y bo'ldi. Shu yana nima? Ikkita nevarachali bo'ldim. Menga yoqqan voqealardan bittasi yangi uy oldim. Hayotimda juda ham quvonchli kunlar bo'ldi, lekin buni hozir kameraga aytmayman. Yaxshi yilkinlik 2023 yil, yaxshi yilkinlik bizlar uchun. Kelin oldim meni, kelinimni aylantiribman, bugun boqqa olib keldim. İşte o'zgarishlar bo'ldi shu. Yana o'qish kira olmadim, eng qizig'i. 23 yil juda ham ko'p voqealar bo'ldi. Oilamda tinchlik, xotirjamlik. Yurtimda tinchlik, xotirjamlik. Qiziqarli voqea. Mana shu nevaralarim bilan biz Gruziyaga borib keldik, Batumiga borib keldik. Ko'p narsalar bilan esda qolgan. Etoyralganim, Toshkentga kelganim. Xo'sh, 2023 yilda sizda qanday qiziqarli voqealar bo'ldi? Albatta izohlarda biz bilan bo'lishing.